Assalomu alaykum. Qadri bilan qadrdonlar, salomatmisizlar? Mana, Xudo xohlasa, bizani arizonalarimiz kelib tushdi. Qolgani mana bu yoqqa tushyapti. Xudo xohlasa, bu yog'inqasiga sakkizta, bunaqasiga sakkizta qilib, bu yog'iga yettita, bu yog'iga yettita, mana bitta bo'ladi. Xudo xohlasa, mana ekib bo'lganimizdan keyin ham yana bitta videoga olamiz buni. Bu yoqda ikkita banzayimiz kelgan mana. Xudo xohlasa, hozir banzayni kranda tushiramiz. Mana kranlarimiz o'rnatilyapti. Banzaylarimiz mana mashinadan tasavvur qilsanglar bo'ladi buni qandoqligini. Xudo xohlasa, buni shundoq olib bittasini bu yoqqa qo'yiladi, bittasini u yoqqa qo'yiladi.